assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan g'oyibona bo'lsa ham diydor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman demak hurmatli qadr baland bo'lgan aziz obunachilarimiz sizlarga endilikda juda ham ajoyib bir bot haqida ma'lumot bermoqchimiz to'g'ri har bir video roligimda ajoyib degan so'zni ko'p ishlataman bu kommentariyalarda ham izohlarga sabab bo'lgan lekin ajoyib narsani ko'rganingizdan so'ng ajoyib demasdan boshqa ilojingiz yo'q gapni qisqa qilgan holatda bot haqida ma'lumot berishni boshlayman va barchani aynan mana shu botda ish faoliyat olib borishiga chorlayman bot haqiqatdan ham super va juda yaxshi daromad manbaiga aylanib bormoqda demak aziz do'stlar boshladik telegram messenjerda hozir ham ommalashayotgan bit ya'ni o'zi ommalashayotgan emas ommalashib ham bo'lgan ayrimlarning xabari bor ayrimlarning kelsa yo'q demak ushbu botda qanday ishlaymiz-u? qaysi yo'l bilan ko'proq daromad olishimiz mumkin bu haqda ham albatta birin ketin to'xtalib o'taman demak botga kirgan vaqtimiz boshlash tugmasini bosamiz bot, bot, bot linki esa video ostida bo'ladi telegram kanallarimizda ham albatta e'lon qilib boramiz demak botga kirgan vaqtimiz aynan mana shunday bo'limlar bo'ladi Zadaniya, rekomendent, ваш кошалог партнерка botni o'zi или nastroyka. sizga birinchi navbatda qiladigan tavsiyam nastroyka bo'limiga kiring va o'zingizning barcha личный danlaringizni kirgizing ya'ni birinchi navbatda nima личный данный deganda de bu yerda email pol gorod, imya, yoshingiz barcha barchasini to'ldirasiz men endi bu yerda barchasiga to'laqonlik to'ldirganman shuning uchun ushbu bo'limdan chiqib ketaman lekin takroriy tartibda aytib o'tamanki ushbu данныйларngini to'ldirib qo'ying na главный менyюga o'tamiz demak do'stlar a, uzr yana nastroyka bo'limiga qaytib bu yerda biz birinchi navbatda qiladigan ishimiz va bu botda ish faoliyatimiz социальный сетиga bog'liq bo'ladi ya'ni заданияlar telegram twitter facebook ili instagram aynan ana shu sosal tarmoqlar orqali bizga turli xil zadaniyalar beradi va hozirgi kunda aynan shu botni menga tavsiya qilgan inson ham va men o'zim biladgan judayam ko'p obunachilarimiz ham aynan mana shu botdan haftasiga где то besh dollar chiqarib olyapti bu yomon summa emas demak bu yerga социальные seti tugmasini bosamiz YouTube ni men подверждение qilib bo'lganman YouTube ni ham подтвердение qilish juda ham oson youtub e tugmasini bir marta bosasiz va ochish belgisi chiqadi ochish tugmasini orqali siz e, google akkauntingizga o'tasiz bu yerdan aynan mana shu oligarx ya'ni boyvachcha 68gmail.com e, ni tanlab развершить tugmasini bosaman va men ushbu botda aynan mana shu mana ko'rib turganingizdek ви уже был avtorizatsiya men ushbu youtube kanalni ya'ni o'sha youtube uchun gmailni tasdiqlashdan o'tkazganman endi bu yerda nimalar bor facebook twitter telegramni aktiv aktivatsiya qilish shart emas chunki telegram автоматически aktivatsiyadan o'tadi keyin qolaversa bu yerda instagram bor instagramni qanday aktivatsiya qilamiz instagram tugmasini bosamiz va bizdan mana so'rayapti vash profil vi instagram endi biz instagram profilimizni aynan mana shu primer ya'ni na primer xuddi ma, mana shu uslubda bo'lsin degandek so'rayapti va xuddi shu uslubda men o'z o'z instagram profilimni bularga yuboraman mana ko'rib turganingizdek bu mening instagram profilim mana yuborish tugmasini bosdim va bu yerda edit проверка профиля яни ушбу профил текшириб chiqilyapti ва сизларга ҳам шуни тавсия этардимки профилингизда ҳеч қандай muammo бўлмасин яъни ўзига яраша постлар ҳам расмлар ҳам или қўшилган флоу яъни каналлар ҳам бўлишини тавсия қилардим демак дўстлар бу ерда иш jarayonini жича ko'rsatib бераман сизларга на главный меню бўлимига қайтамиз ва задание тугмасини босамиз задание тугмаси готовий яъни бажарилган заданиялар и новый заданиялар бор ва va выпрос яъни ish jarayonida tekshirilmoqda задания bor новый tugmasini bosamiz bu yerda ko'rib turganingizdek instagram youtube telegram facebook twitter bor va e'tibor bersangiz twitter va instagramda zadaniyalar juda ko'p telegramda esa uzluksiz tartibda zadaniyalar chiqib turadi demak biz hozir telegram tarmog'i orqali bajariladigan bir nechta zadaniyalarni ko'rib chiqamiz va bu albatta sizlarga kerakli bo'ladi degan umiddaman telegram ustiga bir marta bosamiz va bu yerda postlar bor postlarni endi birma bir ko'rish imkoniyatiga egamiz смотрить пост tugmasini bosamiz принят ви канал на просмотр ya'ni просмотр uchun aynan mana shu kanalga qo'shilamiz agar bезук qilib qo'ysak tinmay xabar kelib turadi har yangi xabar kelgan vaqti bizga telegramdan messenjerdan xabar kelib turadi va, manak, va bır -bır e, beriğim, 0, bu yerda mana ko'rib turganingizdek klik va ostida галочка tugmasi turibdi shularni bir bir bosib chiqamiz e'tibor bering biz har bosgan vaqtimizda aynan mana shunda nol besh edis beradi bu saytning kriptovalyutasi edis mana har bosganimda 0.5 besh edisdan beryapti bu minimalka pul chiqarish esa ming edisni tashkil qiladi bu 1000 edis hozirgi kursda например 5 dollarni tashkil etadi bu albatta yomon emas aziz do'stlar тем zadaniyalar ham juda ham ko'p mana ko'rib turganingizdek hammasini birin ketin bajarib chiqyapman bajarib chiqqanda nima faqat галочкаni bosaman xolos har yangi post kelgan vaqtda kanalni o'zi boxabar etadi. mana qo'shilib qo'ydik bu kanalga ham va men hozirda aynan postlarni ko'rib chiqdim va yana Novi tugmasini bosaman yigirma oltita заданиa qoldi chunki postlar alohida chiqib ketdi ko'rib oldim postlarni yana telegram ustiga bosamiz va podpisatsiya tugmasini bosib biz aynan mana shu ko'rsatilgan kanallarga patp подписчик bo'lamiz ya'ni mana bu yerda yuqori ssilka orqali qiling bu yerda biron bir kiradigan aynan yo'nalish yo'q faqat yuqoridagi ssilka orqali kirasiz bu yerda cham chap manaya tugmasini bir marta bossak aynan ana shu kanalga o'tamiz qo'shilish qo'shilish tugmasini bosib mana проверть подписку tugmasini bir marta bosish orqali biz bir edisga ega bo'lamiz bu albatta yomon emas demak do'stlar ishlash jarayoni xuddi shu tartibda ketadi hech qanday xatolarsiz va bot mukammal tartibda hozirda ishlamoqda а glавный menyusini bosamiz va mana bu yerda wash кашалог tugmasi bor Hmm, va mana ajdaniya пополнения виго средства ожидание degani chiqarilayotgan pul va ma'lum vaqt ichida bizni kashlogimizga kelib tushadigan pullar ajdaniya bo'limida turadi balans tugmasini orqa bosish orqali va biz hozir e, bu yerda ishlagan edisimizni ko'rishimiz mumkin qisqa daqiqalarda uch sentu orqasida yana qanaqadir uchi bor sakkiz yarim edis ishladik bu unaqa muammoli vaziyat emas demak do'stlar barchangizga ushbu telegram botni super botni tavsiya etaman hamma o'z ish faoliyatini boshlasin va sizlarga men aynan mana shu borda ming edis yig'ilishi bilan va mana bosib ko'rsataylik e'tibor bering va shu mng edis ko'rib turganingizdek bu yerda yozib qo'yyapti когдана balans qachonki balansingizda ming edis tashkil etgan vaqtda siz pulni chiqarishingiz mumkin deyapti va kursga e'tibor bersangiz summa которой не хватит yetmayotgan summani nazarda tutib aytyapti to'qqiz yuz to'qson bir butun yuzdan ellik edis yetmayapti bu degani to'rt dollaru o'n 14 sent hali bizda kam shuncha shuncha summa ishlangandan keyin bemalol chiqarib yuborish imkoniyatiga egamiz va sizlardan shuni iltimos qilib qolardimki bizdan yiroqlashmasdan kutinglar ming edis yig'ilishi bilan albatta videoroliklar orqali qay uslubda chiqariladi qaysi kashelokka chiqariladi qaysi birjada sotiladi barchasi haqida to'laqonli ma'lumot beramiz aziz do'stlar video cho'zilganligi uchun birinchi navbatda so'raydigan narsam uzr oltinga teng vaqtingizni olyapman lekin ushbu cho'zilgan videodan siz qaysidir ma'noda o'zingizga yetarlicha ma'lumot olayotgan ekansiz boshim osmonda galdagi video ko'rishguncha xayr sizlar bilan qisqa suhbat qurganimdan juda ham xursandman